Uzoqlardan beri g'azaliklarda raqsga tushish uchun sabab yo'q edi. Lekin ular qanday raqsga tushishni unutishmagan. Isroil mavqeining noaniqligiga qaramasdan bu yerda umid paydo bo'lgan. G'azo bo'ylab BBC jurnalistlari otashkesimga umid bog'lagan aholi munosabatlarini videoga olishgan. Bu tuyg'uni ta'riflab bo'lmaydi. Biz juda xursandmiz. Biz G'azo shahridagi uyimizga qaytamiz. Biz shamoldan qochib kelgan qochqinmiz. Otashkesim o'rnatilishdan juda xursandmiz. Isroilliklar uchun bu xabar hali yangi. Bu o'tgan oktyabr oyida Hamasning hujumidan zarba ko'rgan jamiyatning eng muhim kuni hisoblangan Holokost qurbonlarini xotirlash kuniga to'g'ri kelmoqda. Isroil ko'chalarida ayrimlar otash kesim kelishuvi va garovga olingan isroilliklarning ozod qilinishi bu yaralarga malham bo'lar deb ishonadilar. Biz Isroil hukumati hali ham tirik qolgan barcha garovga olganlarni qutqarish uchun ushbu kelishuvni qabul qilishini kutamiz. Ammo Isroil kuchlari Hamasni yo'q qilishga va'da bergan 7 oylik urushdan keyin ko'zlangan maqsadga erishmasdan turib, otash kesimni qabul qilishi Isroilning urush davridagi ittifoqchi hukumatini parchalashi mumkin. Isroil muzokaralar uchun hay'at yuboradi, lekin hozircha urushini to'xtatmaydi. Biz har bir taklifni juda jiddiy o'rganamiz va garovga olinganlarning uylariga imkon qadar tezroq qaytishlarini asosiy vazifa sifatida qabul qilib, barcha imkoniyatlarni ko'rib chiqamiz. Shu bilan birga biz amaliyotlarimizni davom ettirmoqdamiz. G'azo bo'lgasida bu amaliyotlar davom etadi. Dushanba kuni ertalab Sharqiy Rafah aholisiga uy joylarini tark qilishlari aytilgan varaqalar tarqatildi. Bu yerdagilarning aksariyati ovvora. Yosh, qari va zaif kishilar daxil barcha aholidan mintaqani tark etish so'ralgan. Farzandlarimiz, xotinim, onam va butun oilamiz, keksa va yoshlarimiz bor. Hammamiz shu yerdamiz va qayerga borishini bilmaymiz. Isroil ulardan Rafah tashqarisidagi Al-Mawasiy kabi tashlandiq joylarga borishlarini talab qilgan. Xavfsiz hududlar kengaytirilishi kerak edi, lekin ular hech qachon kasallikdan, ochlikdan yoki urushdan xavfsiz bo'lmagan. Bu yakshanbaga o'tar kechasi Rafahga uyushtirilgan hujumlar natijasi. Odamlar agar otashkesim amalga oshirilsa, bu oxirgi havo hujumlari bo'lishi mumkin deb umid qilmoqda. Ushbu hujumlar Hamasning e'lonidan bir necha soat oldin ro'y berdi. Biz o'lim va halokatdan qochdik. Rafada ham vayronagarchiliklarga duch keldik. Bizni qayerga olib ketishyapti? Qayoqqa boramiz? O'tgan 7 oy davomida vaziyat mana shunday kechdi. Hani Ashtar yetim edi. Uning qarindoshi Rin bugun u uchun aza tutmoqda. Uning oilasi urush paytida o'ldirilgan deydi u. Hatto mana u ham o'ldirildi. Bu yerda ko'pchilik charchagan va qayg'u azob chekmoqda. Dushanbaga o'tar kechasi aholidan mintaqani tark etishlari talab qilingan Rafah sharqi Isroil hujumiga tutildi. Tantana qo'rquvga aylandi, lekin hanuz otash kesimga umid yo'qolgani yo'q.